Bugun sizlarga Germaniyaning Niederluch brendi asosida ishlab chiqarilgan Greenleafning ajoyib kollagenlari haqida aytib bermoqchiman. Mahsulotning zo'rligini bir ko'rishdayoq his qildim, chunki bu haqidagi отзыв larni men avvaldan o'qigandim. Servisga kelishi bilan darrov ushbu mahsulotni xarid qildim. Sizlarga ham hozir maxsus kollagenni ko'rsatmoqchiman. Bu aynan ichimlik ko'rinishidagi mana shunaqa maxsus 12 donadan iborat bo'lgan kollagen. Buni xususiyatlarini hozir birma-bir sizlarga aytib beraman. Sportdan keyingi нагрузка dagi og'riqlarni, qarishni oldini oladigan, ayollar yuzidagi ajinlarni bir zumda yo'qotib beradigan, depressiya va stressga tushib qolsangiz, sizni pozitiv holatga keltiradigan hamda suyak yemirilishini oldini oladigan mana shunaqa unikal tarzdagi baliq pit-pitidan bo'lgan Nilrix brendining eng zo'r напиток larini sizga taqdim qilaman. Bu kollagen sizni ko'p kasalliklaringizni oldini olib, sog'lom va baquvvat bo'lishingizda yordam beradigan ajoyib xususiyatdir. Bugun men o'zimga Greenleafni aynan mana shu kollagenlarni tanladim va tez orada yasharib, chiroyli bo'lib, kuchga to'lib, yana Greenleafda ishlashni niyat qildim. Sizchi, Greenleafning ajoyib kollagenidan tatib ko'rmoqchimisiz?